U ketdi. Men esa uni to'xtatishga ham harakat qilmadim. Sevgi? Mana. U faqat kinolarda chiroyli. Nega sevishganlar bir-biri bilan birga bo'la olmas ekan, ha? O'zimni tushuna olmayapman. O'sha kuni sevgimni izhor qilib, adashib qoldim. Seni sevaman. Nima? Bilasam u qancha og'riq va ko'z yoshlar olib kelishini. Okean ko'z yoshlari. Meni kechiring. Aytadiganingni aytib bo'lding. Nimaga haligacha birgamasizlar? Chunki bu biz.